Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Yevropa Chempionlar Ligasi Mbappe'ning dubli PSG'ga Juventus ustidan g'alaba taqdim etdi. Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichidan o'rin olgan PSG Juventus uchrashuvi yakuniga yetdi. Mazkur bahsda mezbonlar 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Maydon egalari safida ikkala golga ham Mbappe mualliflik qildi. Mehmonlarning yagona goli Makkeni nomiga qayd etildi. Shu tariqa dastlabki turda parijliklar 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Italiya klubi ochko olishga muvaffaq bo'lmadi. Mbappe agar Chempionlar Ligasi oddiy turnir bo'lganida PSG allaqachon g'alaba qozongan bo'lardi. Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 1-turdan o'rin olgan PSG Juventus uchrashuvining 2 gol urgan bosh qahramoni Kylian Mbappe keksa sinora ustidan qozonilgan g'alaba haqida gapirdi. Siz boshlang'ich 30 daqiqa va 2-bo'lim o'rtasidagi farqni ko'rdingiz. Ha, bizning kamchiliklarimiz bor. Nega 2-0 hisobida o'tkazib yuborildi? Bu ba'zida sodir bo'ladi. Men ham gol urishim ham o'tkazib yuborishim mumkin. Bu futbol. PSG'da ko'p ishlash kerak. Biz Chempionlar Ligasida o'ynaymiz. Agar bu juda oddiy bo'lganida, jamoamiz uni allaqachon yutgan bo'lardi deya forvardning so'zlarini keltiradi RMK Sport. 2-turda PSG safarda Maccabi bilan bahs olib boradi. Yevropa Chempionlar Ligasi City raqibni ayab o'tirmadi. Hollanddan dubl. Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichidan o'rin olgan Sevilla Manchester City uchrashuvi yakuniga yetdi. Mazkur bahsda mehmonlar 4-0 hisobida g'alaba qozondi. Mehmonlar safida gollarga Holland, Foden va Dias mualliflik qilishdi. Mazkur gollar Manchester jamoasiga g'alaba taqdim etdi. Shu tariqa dastlabki turda shaharliklar 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Ispaniya klubi ochko olishga muvaffaq bo'lmadi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Yevropa Chempionlar Ligasi Aubameyang debyut qilgan bahsda Chelsea kutilmaganda yutqazib qo'ydi. Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichidan o'rin olgan Dinamo Zagreb Chelsea uchrashuvi yakuniga yetdi. Mazkur bahsda mezbonlar kichik 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Maydon egalari safida yagona golga Orsich mualliflik qildi. Bu gol Zagrebliklarga ilk turda g'alabani taqdim etdi. Dastlabki turda Xorvatiya jamoasi 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Aristokratlar esa ochko olishga muvaffaq bo'lmadi. Tuxel biz kerakli bo'lgan natijani ko'rsata olmadik. Chelsea bosh murabbiyi Thomas Tuchel Chempionlar Ligasi 1-tur doirasida Zagrebning Dinamo jamoasidan uchralgan shoshuvli mag'lubiyatdan so'ng fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Biz kerakli bo'lgan natijani ko'rsata olmadik. Har doimgidek tarixga egamiz. Biz yaxshi boshlaymiz, imkoniyatlarimizni o'zgartira olmayapmiz. Keyin bitta qarshi hujumni o'tkazib yuboramiz va shu paytdan boshlab muammolar boshlanadi. Biz bo'lishimiz mumkin bo'lgan kerakli joyda emasmiz. Demak, bu menga bog'liq. Biz yechim topishimiz kerak. Hozirda hamma narsa yetishmayapti, deydi Tuchel BBC bilan suhbatda. Yevropa Chempionlar Ligasi Benzema jarohat olgan Azar gol urgan bahsda Real safarda yirik hisobda zafar quchdi. Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichidan o'rin olgan Celtic Real uchrashuvi yakuniga yetdi. Mazkur bahsda mezbonlar yirik 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Mehmonlar safida gollarga Vinicius, Modric va Azar mualliflik qildi. Bu gollar madridliklarga ilk turda g'alabani taqdim etdi. Dastlabki turda qaymoqliklar 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Shaltanda klubi ochko olishga muvaffaq bo'lmadi. Ancelotti Real Madridning g'alabasida Azarning hissasini yuqori baholadi. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Eden Hazardning Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 1-turda Celtic'ga qarshi o'yindagi o'yini haqida gapirdi. Belgiyalik futbolchi jarohat olgan Karim Benzemaning o'rniga maydonga tushdi va gol urdi. Eden hozir imkon qadar faol o'zini ajoyib his qilmoqda. U 2-bo'limda muhim rol o'ynadi. Eden 2-golga ajoyib pas berdi va keyin yakuniy hisobni o'rnatdi.
U Real Madrid uchun muhim futbolchi. U xuddi shunday yo'nalishda davom etish kerak deydi Papa Carlo. Madridning Real klubi Celtic'ni 3-0 hisobida mag'lub etdi. Keyingi turda madridliklar o'z uy stadionida Leipzig'ga qarshi bahs olib boradi. Holland Yevropa Chempionlar Ligasi rekordini o'rnatdi. Manchester City hujumchisi Erling Holland Chempionlar Ligasi doirasida Sevilya'ga qarshi o'yinda 2 ta gol urdi. 22 yoshli Norvegiyali futbolchi Yevrokuboklarning asosiy turnirida urgan gollar soni 25 taga yetdi. UEFA matbuot xizmati xabariga ko'ra, Holland Chempionlar Ligasida 25 ta gol urish uchun 20 ta o'yin o'tkazgan. Bu turnir rekordi. Avvalroq bu rekord Filippo Inzaghi va Ruud van Nistelrooyga tegishli bo'lib, ular Chempionlar Ligasida 30 ta o'yin o'tkazib, 25 ta gol urishgandi. Mbappe Chempionlar Ligasida 35 ta gol urgan eng yosh futbolchiga aylandi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichi doirasida Juventusga qarshi o'yinda 2 ta gol urdi. 23 yoshli fransiyalik futbolchi 9-chi daqiqada hisobni ochgan bo'lsa, 22-chi daqiqada dubl qayd etdi. Endilikda Mbappe'ning asosiy Yevrokubok turnirida 35 ta goli bor. UEFA matbuot xizmati ma'lumotiga ko'ra, u bu ko'rsatkichga erishgan eng yosh futbolchi bo'ldi. 23 yoshi 260 kun. Avvalroq bu Lionel Messi edi, u 23 yoshi 307 kunligida Chempionlar Ligasida 35 ta gol urgan edi. 14 sentyabr kuni 2-chi turda PSG safarda Maccabi bilan o'ynaydi. Juventus esa o'z maydonida Benfica'ni qabul qiladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.